Turibdi olam, rizqi ro'zin terib yuribdi odam. Ko'zda yoshday qalqib turibdi olam, rizqi ro'zin terib yuribdi odam. Kimdir uyim deydi, kim esa bolam. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'laylik. Omonat dunyoda omon bo'laylik. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'laylik. Omonat dunyoda omon bo'laylik. Taqdir ba'zan shirin, ba'zida taxir. Kimni boy yaratdi, kimnidir faqir. Barchamiz Allohning bandasi axir. Soyangiz bulutga ergashgan, sizlarga yaxshilik ergashgan. Soyangiz bulutga tirmashgan, sizlarga yaxshilik ergashgan. Yodingiz dillarda joylashgan, unutmoq osonmas sizlarni. Yodingiz dillarda joylashgan, unutmoq osonmas sizlarni.